Kilosi aytganimdek 20 kilo. Razmerlari 20 30 ga 60. Tayyori 1,5-2 mingtaga yaqini bor. Hozir mana 500 ta zakaz qilishgan, buni yuklatib olib ketyapmiz. Ovozlari. Assalomu alaykum hammaga, hurmatli obunachilar. Bugun biz sizlarga palestra blok narxlarini aytib o'tamiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumanidan bo'lyapti. Xo'p, bu ko'rib turganinglar palestra blok bo'ladi. Bu yerda qoliplari, shalka. Palestra blokimiz razmerlari 20 30 ga 60, og'irliklari 20 kilo bo'ladi. Har bittasiga 10 kilodan sement qo'shiladi bularda. Hozir bizda nalich tayyori 1,5-2 mingtaga yaqini bor. Hozir mana 500 ta zakaz qilishgan, buni yuklatib olib ketyapmiz. O'zimizni 5 alishga. Palestra bloylar juda issiq sovuq zo'r ushlab beradi. Qattiqliklari zo'r qattiq. Kilosi aytganimdek 20 kilo. Razmerlari 20 30 ga 60. Mana holatlari. Buni 80% po'kdan iborat. Mana shu bijillab chiqib turibdi po'klari. Holatlari zo'r, razmerlari ideal holatda. Buni bemalol mix ham, samarez ham ushaveradi. Mixni ham, samarezni ham qoqib nima yesalaring bemalol ko'tarib turaveradi. Juda baquvvat blok bo'ladi. Ikkinchi etajdan tashlab yuborsangiz ham sinmaydi. Qattiqliklari. Mana ovozlari. Dangillayapti. Kimga mana shunaqa palestra blok kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Tayyori 1,5-2 mingta bor. Ulgurib qolganlar olib qoladi. Qup-quruq bo'lib, zo'r holatda turibdi. Telefon qilaverasizlar.